Assalomu alaykum, kanalimga xush kelibsizlar. Men bugun sizlarga oddiy usul bilan sochni jingalak qilishni, mayda lokon desa ham bo'ladi, qanday qilishni ko'rsatib bermoqchiman. Loykasiz, dazmolsiz, faqat o'zimizni qo'limiz va bitta resinka kerak bo'ladi. Demek boshladik. Sochimizni yuvib chiqamiz. Lekin oxirgacha quritmaymiz. 50%cha quritib, sal nam bo'lganda boshlaymiz. Peshana qismimizdan ozgina soch olib, uni 3 ga bo'lib, oddiy o'rimdaqa o'rib ketamiz. Lekin har o'rganimizda yonidagi sochdan oz-ozgina har bir o'rimga qo'shib ketamiz. Va shu tariqasida sochimizni oxirgacha o'rib boramiz. Bu soch turmagining eng afzal tarafi 2 kun turadi. Bu yog'ini testlashtirib oldim. Uzoq kuttirmasligi uchun. Sochni ham o'rganda oz-ozdan yon qismidan olamiz. Hech o'rib ko'rmagan odamga boshida qiyin tuyulishi mumkin, lekin 1-2 marta mashq qilgandan keyin atigi 5 daqiqa ketadigan soch turmagi, ya'ni o'rimga 5 daqiqa vaqt ketadi, lekin jingalakligi boshingizni yuvgungacha, manda 2 kun 3 kun turadi. Orqa tarafdan ham oz-ozdan qo'shib ketaveramiz. Mana oxiriga ham yetib qoldik. Sochni 3-gacha o'rish kerak. 3-gacha o'rib bo'lgandan so'ng rezinka yordamida sochimizni bog'lab olamiz. Qattiqroq bog'lash kerak, yechilib ketmasligi uchun va shu tariqa uxlaymiz. Ya'ni kechqurunga qilinadi, ertalab shunaqa effekt bo'ladi.